Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Vodiy Chorva va Vodiy House kanalining hurmatli obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz 2025-yil 12-mart sanasida turibmiz. Andijon qora jo'jalarimizni 40 kunliklarini ko'rib turganlaringiz, tashqari holatda ko'chada boqsam bo'ladimi degan aka ukalarimiz uchun, ha, akalar, bemalol boqsanglar bo'ladi. Mana o'zini o'zi eplab qo'ygan, ko'rib turibsizlar, o'tlarni, bedalar bemalol cho'qib yeb, bemalol yurishibdi. Hozirda 400 bosh Andijon qora jo'jalarimizni 40 kunliklari bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga yetkazib beryapmiz. Faqat доставка si pulli. Просто o'zini o'zi eplab qo'yganmi deganlar uchun, ha, eplab qo'ygan, ko'rib turibsizlar, mana bemalol ko'chada bedalarni yeb, cho'qib, o'zini o'zi eplayveradi, sovuqda ham turaveradi. Faqat kechasida, misol, toshkentlik, boshqa joylar akalarimiz bo'lsa, aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol tashqariga qo'yib, kechasida ustini yopib qo'ysa bo'ladi. Qolgan qismi ichkarida turibdi. Просто sizlarga olib chiqib ko'rsatay degan maqsadida где-то 50 ta, 60 tasini olib chiqqanmiz, qolgani ichkarida turibdi. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 94 571 01 11 raqamlarida, 94 247 53 00 raqamiga telefon qilsanglar ham, Telegramda yozsanglar ham bo'ladi. Holatlari yaxshi, mana xudo xohlasa, katta katta bo'lib qo'ygan, bemalol ko'chada yuraveradi. Kimga kerak bo'lsa, manaqa biramida chachishib qo'ygan jo'jalarimiz ham bor, shular ham sotiladi. Narxlari 25 000 so'm bo'ladigan narxi, yo bo'lmasam 30 000 kami bor deb 25 000 sotaylikmi, nima deysizlar, hurmatli obunachilar? Iloji boricha, qo'limizdan kelgancha arzonroq qilib beryapmiz. Sababi bahorgi jo'ja eng zo'r jo'ja bo'ladi. Birinchi tuxumga kiradi. Qishgacha, xudo xohlasa, sentyabrgacha mana shu jo'jalarimiz bemalol tuxumga kirib oladi. Keyingilari sekin sekin kech bo'lib ketaveradi. Eng oldisi 4,5 oy, 5 oyda tuxumga kiraveradi. Kimga zarur bo'lsa, mana shu eski nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Hozir ichkarida jo'jani ko'rsatamiz. 20 kunlik jo'jalarimiz ham bor. 20 kunlik jo'jalarimiz narxlari 17 000 so'mdan bo'ladi. Xo'p, bir haftalik, 12 kunlik jo'jamiz bor. 12 kunlik jo'jalarimiz 12 000 so'mdan. Xo'p, bir haftalik jo'jalarimiz bor, 10 000 so'mdan. Kimga zarur bo'lsa, pastda nomer qoldirdik, aloqa chiqaverasizlar. Hozir ichkarida jo'jalarimizni ham ko'rsatamiz.